Mashinaqa bolalarni bo'g'ib o'ldirib qo'ysa endi 11. Kelyapsan? Andijonim, go'zal shahrim, kelyapsan sen. Zo'rotda. Menga ham bitta qo'shiq aytmasanlar. Hasaga. Doim ishlamaydi. Mash telefonni sotib olib berganman senga. E'lon berishim kerak-da. E'lon. Voy odamlar, hayda telefon sotar ekan Samsung telefonni oling. Mol jarang. Men prosta e'lon berishim kerak dedim. E'lon qilib berdim, mana. O'zi tayyor Telegramda xaridor bozor degan e'lon kanali bor edi. O'shini qo'yib sotib olaman. Hali mana mana qarayman, ko'ryapsan mana uni? Mana xaridor bozor. Telegramda 110 mingdan ochiq podpischisi bor. Shunda kirasan, yer, arenda, mashina, telefon, hamma narsa maishiy texnika, nima? Narsa yer kerak bo'lsa ham, shunga e'lon berasan, shu orqali sotib olasan. Soat bo'lmasam, mashina, mashina aytib ochib, nima qilyapsan? Zo'rakana bu kanal. Birovga aytmagan faqat, hopmi? Bo'ldi. Hey, odamlar Telegramda so'kalar bor ekan. Telegram bozor, obuna bo'ldi. Sizlarga mashinaga beparvo tanishinglar bormi? Bo'lsa, mana belgilab olinglar.